ruschada yaxshi ibora bor то что нас не убивает делает нас сильнее deydi siz bizani o'ldirmadimi g'ishtga o'xshab kuydiraverib kuydirib pishgan x bo'lasizda hayot davom etadi o'sha paytda ranenni soldatsiz hozir mana bu yerda yaralar bitgan orqaga qarab aytish osoni o'sha paytda ichingizdan o'tganini o'zingiz bilasiz xudo biladida qoqilmang ham ko'rmang ham kuymang chap qo'lni o'ng qo'lga muhtoj qilmas oka ukaga ham jigarga ham ota onani oldida ham do'stlarni oldida ham o'ziz olib qochaverasiz vaholanki nima sabab bo'ldi o'sha qimmatga tushgan xatolar degan hozir husan aka bilan yangi rubrikani boshlayapmiz har bir insonni qimmatga tushgan xatosi bor <coughs> nimaga tushgan tushihiga sabab nima bo'lgan va undan qanaqa chiqib ketgan o'sha xulosalar qolganlarga har bir insonlarga shu o'n o'n besh minutlik o'n o'n besh minutlik ko'rsatuv ko'rinishida qilib borsak man o'ylaymanki yuzlab minglab insonlar xatoga kirishni oldini oladi va xatoga kirish jarayonidagi psixologiyasini o'rganadi va undan chiqish <coughs> jarayonini o'rganadi albatta qiynaldik tushkunlikka uchradik to'rt yuz ming dollar o'sha binoyimni sotib yuborib qarzlarni pul ketsa ketsin obro' ketmasin mas'uliyat uchun hamma qarzlarni yopishimga ishlatdi o'sha binoda hozirgi dexni o'zini binosi to'rt ming asosiy ofisi головной ofisi водтв uch yil to'rt yil arendada turib o'zimizga yaqin insonlar sotib oldi arendada turib yana uch to'rt yilni ichida imkon bo'lsa o'zim sani o'sha sotib olaman degan ma'noda kelishdik avvalambor haqiqatdan u ketdi o'sha paytda kirganingizda odamlardan o'zizni olib qochadigan bo'lasiz shundoq odam mana bo'ldimi qarzga tushdimi degan fikrlar bo'ladi tushkunlikka uchraysiz siqilasizu eng yaxshisi mana shu do'stlar yaxshi kitoblar yaxshi insonlar <laughs> siz birinchisimassiz siz oxirgisimassiz eng en katta mana alloh bizaga bergan ne'matimiz husan aka antikrizis menejer hayotda bo'ldi bizada oilada aka ukalarda bitta nima borki haligi boksda boksyor nima qilsa treneri oq ok. bayroqni yo oq ok. sochig'ini otadi yo anavi nimani o'zi tashlab yuboradiyu mag'lubiyat kapitulyatsiya kapitulyatsiya mana bizada sos rejim bor bo'ldi man sos man qaror qabul qilishga aqlim yetmaydigan darajada berdim shu hamma izmini sanga topshiraman deymiz antikrizis menejer sifatida husan aka kelib maksimal darajada hamma biznesdan расход olib kelishi mumkin bo'lgan nimalarni chopadi undan chiqib oldik masalan mana koronavirus bo'lganlar bor o'sha payt hozir zo'r turibmiz bir hafta ikki hafta uch haftalab o'zimiz kapelnialarda yotib zo'rg'a o'zimiz o'zimizni eplolmaydigan paytlar bo'ldida xuddi shunaqa bu ham o'sha biznesda o'sha holat biznes ham koronavirusga uchragandek yiqilib qoladi biznes beshta kam o'lishiga olib keladi o'sha paytda to'g'ri qarorlar to'g'ri qarorda mana <laughs> mani holatimda endi alloh nasib qilib husan akani o'zi yarim yil bir yil antikrizis menejer sifatida bitta hattoki aka ukachilik uzilmasin paradkasi buzilmasin jigarsan lekin mana bu yangi olingan rahbar ertalabdan kechgacha oyiga masalan o'n million olsa ham siz hech narsa qilmasligingizga 10 million beraman 6 oy hudali aligi reanimatsiyaga ota onangiz kirib ketsa hamma narsani berasizu qaytib kelib bag'rimizga safimizga qo'shilib yana uzoq yo'lla ynida olti oy bo'lsa ham mana shu byudjet bor maqsad natija uchun man pul to'layman oyiga haftada bir marta kelib bo'lsa ham antikrizis menejer o'sha basseynni ichiga emas basseynni tashqarisidan kamchiliklarni qarab tuzatish uchun mas'uliyat uchun o'sha ma'noda mutaxassis sifatida hatto jalb qilganmiz kasal bo'lganingizda man orzu havas qilib bolamni to'yiga ishlataman deb yig'ib qo'ygan pullaringiz ham mayli endi bолницga ishlataman deysizu ota ona betor bo'lib qolsa xuddi shunaqa paytda asli nabarot biznesni krizisdan tamam. olib chiqish ham bir muhim ekanki yani chunki mana o'sha şey, biznes beshtakam bankrot bo'lishi kerak edi yopilishi kerak edi noto'g'ri qarorlarn natijasida bozordan chiqib ketishi kerak edi to'g'ri qarorlar natijasida yana qaytarib oldik va to'g'ri qarorlar to'g'ri menejment to'g'ri xodimlarni jalb qilish va to'g'ri strategiyalarni belgilash evaziga uch yilni ichida gоdovoy oboroti ikki ming o'n oltinchi yilga barabar hozir bir yilni ichida o'n um barobar ko'proq gadovoy oborot qiladi o'sha <coughs> ikki ming o'n oltinchi yil dekabrdagi остатkasi niseondagi bir oylik осtatka bilan teng edi bugun bir oydagi e, bitta hozir живой остаткаs bir yillik годовой оbоротiga yetadigan жиri bor hattoki bir yillik koronavirus ham salbiy ta'sir qilmadi immuniteti zo'r bo'lgani uchun biznesni nima qilishimiz kerakki xotirjam bo'lish uchun bu boyagi biznesda mana hozir bizada har shanba kuni biz hozir bugun bu yoqdamiz keyingi shanbada yana davom etadi o'tgan shanba boshladik antikrizis menejment biznesni bitta перезагрузкаsi biznesni auditi biznesni chekapi ap biznesni level upi formatida biza bir oylik modullar işte, o'sha to'rtta modulni treningini qilyapmiz albatta oflayn tadbirlar ular qimmat turadi va onlaynda yarim narxda olish imkoni bo'ladi edan yoki en faktor loyihasidan ilovasidan sotib olsa juda ko'p insonlar o'sha qimmatga tushgan xatolarni oldini oladi yaxshi do'stlar yaxshi okrujeniya o'sha krizisdan chiqishiga olib keldi ka o'tib ketadi xudo xohlasa zo'r bo'lasiz deb turadi shunaqami deygiz shundoq odam shundoq bo'ldingizmi desa mana man degan odam ham bor ham yo'q bo'ladiku e yaxshisiz oka yigitchilik kimda bo'lmaydi men ham bo'lganman desa shunaqami deb turasizda o'sha ikki og'iz shirin so'z ham krizisdan chiqishingizga ta'sir qiladigan otangizni onangizni akangizni ukangizni do'stlaringizni davdasi ham juda katta taskin bo'lar ekan va zo'r bo'lib ketishingizga yaxshi ta'sirqiladi